psikolog, ruhshunos qabuliga borganmisiz? Yo'q, yo'q, bormaganman, to'g'risin, men bormaganman. Nimaga? Chunki men agar nimadir muammoim bo'lsa, avvalambor o'zim o'ylab ko'rishga harakat qilaman, yoki bo'lmasa mendan ko'pni ko'rgan ota-onam yoki undan kattalardan maslahat olib ko'rishga harakat qilaman. Numerologlarga ishonasizmi? Yo, to'g'ri ishonmayman. Nimaga? Ular bergan raqam bilan nimagadir erishib bilish xato hisoblanadi. Agar o'shalar unaqa bersa, siz miyingiz shu narsani o'ylasa, to'g'ri bo'ladi u narsa. Misol uchun, miyingizga taqalib qoladi, siz shunaqa narsa u to'g'ri chiqdi deb o'ylab qolasiz. Lekin u to'g'ri chiqmaydi hech qachon. Qanday qabul qilishingizga bog'liq. Ha, qabul qilishga bog'liq. To'g'risi men o'ylayman, psixolog pul olish uchun eng aniq to'g'ri variant deb o'ylayman, chunki maslahatni hamma bera oladi. Maslahat berib pul olishli endi ularni kasb bo'lsa kerakda, to'g'risi men shunaqa deb o'ylayman. Ertangi kunida nima bo'lishini o'zini o'zi bilmaydi, lekin boshqa insonlarda taqdirini ochib beradi. Bu qanaqa tushunish mumkin? Qanday bu yerda qani ma'no, qani mantiq? Ertangi kuningizda siz nima bo'lasiz deb o'zidan so'rab shu savolni o'ziga bering, keyin ko'rasiz javobini. O'zini tarixidan kelib chiqadigan qilib gapirsak, u o'zini tarixi yaxshi bo'lmagan bo'ladi. To'g'ri qisqa qilib aytganda, bunaqa lutvozsa ham bo'ladi. Hozirgi psixologlarda haqiqatda insonlarga yordami tegadi deb o'ylayman. O'sha insonlarda bizda o'zi avvaldan qadimdan bu psixolog kasbi bo'lgan. Faqat bu psixolog deb atalmagan, uni boshqacha qilib do'st deb atashgan. Har qanday psixolog uni dardiga oxirigacha yechim topa olmaydi. Faqat uni o'sha beradigan maslahati uni dardiga davo bo'lishi mumkin. Agar haqiqatda o'qigan bo'lsa, to'g'ri yo'nalish bera olish kerak. Siz boya aytgandek, xalqni nafratiga uchraydigan psixologlar ham uchrayapti. Biz buni ko'rib turamiz, ijtimoiy tarmoqlarda kulgiga sabab bo'lyapti va ularni o'zi ham ko'pchilik keyinchalik uzr so'rab chiqyapti, u xato qilganligini aytyapti.